Jizzaxda attraksion qulashi oqibatida 20 yoshli qiz halok bo'ldi. Avvalroq Jizzaxdagi istirohat bog'laridan birida odamlar o'tirgan attraksion qoq o'rtasidan ikkiga bo'linib ketgani haqida ijtimoiy tarmoqlar xabar bergan edi. Kunuz Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot multimedia guruhiga tayanib ma'lum qilishicha 28-iyun kuni soat 12:05 Jizzax shahri Navruz mahallasi hududidagi Istiqlol bolalar bog'ida uchli ko'pchi attraksioni tutqichi sinib yerga qulagan. Baxtsiz hodisa oqibatida bir qiz fojiaviy tarzda hayotdan ko'z yumgan. 1999-yilda tug'ilgan MX Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani So'loqli mahallasida yashagan. MX'ning o'limiga esa yerga yiqilish ortidan olingan tan jarohati sabab bo'lgan. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, attraksionga turli yoshda bo'lgan 8 kishi chiqqan. Og'ir ahvoldagi qizni tez tibbiy yordam mashinasini kutmasdan kasalxonaga olib ketishgan. Afsuski, qiz kasalxonaga yetmay yo'lda jon bergan. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Bir yarim soatlik muzokaralarda Tramp Putindan AQShdagi saylovlarga aralashmaslikni so'radi. Yaponiyaning Osaka shahrida G20 sammiti oldidan jahonning ikki lideri Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin va AQSh prezidenti Donald Trump o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuv o'z yakuniga yetdi. Ma'lum bo'lishicha, prezidentlarning muzokaralar jarayoni 1,5 soatga cho'zilgan. Ikkala tomon ham o'zaro suhbatda butun dunyo mamlakatlari bilan aloqalarni har tomonlama yaxshilashga bo'lgan harakatlarni yoqlashini ma'lum qilgan. Ular Ukraina, Eron, Venezuela va Suriyadagi muammoli vaziyatlarni muhokama qilishdi deya ma'lumot berdi Oq uyning Twitterdagi sahifasi. Bundan tashqari Putin va Tramp qurollanishni umumiy nazorat qilishning zamonaviy modellari bo'yicha muzokaralarni davom ettirishga rozi bo'lishgan. Rossiyalik xonanda Tatyana Tereshinaning bir oy yashashi uchun 100 ming rubl yetmas emish. Xayfa guruhi sobiq xonandasi Tatyana Tereshina jurnalistlarga bergan intervyusida bir oy yashash uchun unga 100 ming rubl yetmasligini aytib o'tgandi. Aytdi-yu baloga qoldi. Internet saytlarda xonandaning ishaniga turli haqoratlar, tanqidiy fikrlar yog'ila boshladi. Odamlar Rossiyada 3 ming rubl maosh bilan qanday yashayapti deyiladi shunday fikrlardan birining muallifi. Ko'pchilik bir oy itdek ishlab atiga 15 ming rubl maosh oladi. Ular oilasini qanday boqiyapti? O'sha odamlar qanday yashashi kerak? Tereshina o'zini oqlash uchun ko'p misollarni keltirib o'tdi. Keyin esa o'z xarajatlariga to'xtaldi. Aytishicha, bir oyda 20 ming rubl bemoronasining bir oylik dorilari uchun sarflanar ekan. 40 ming rubl avtomobilining benziniga ketadi. To'g'ri dedi xonanda. Kulbiy vayronaga qamalib olgancha bir oy yashash mumkin. Dam olish uchun hech qayerga bormang. Hovlidagi siniq kursida o'tirib dam olavering. Shunday holatda ham umr o'taveradi. Biroq men shunday yashash uchun xonandalikni tanlamaganman va bekorga Moskvaga ko'chib kelmaganman. Jamoat transportini aholiga arzon va xavfsiz qilib berishimiz kerak. Shavkat Mirziyoyev. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2018-yil 1-iyun kuni Toshkent shahrining Maxtumquli va Ohangaron ko'chalari kesishmasida transport bog'lamasi qurish loyihasini ma'qullagan edi. Bugun bu yerdagi ishlar yakuniy bosqichga kirdi. Mazkur transport bog'lamasi muhandislik yechimiga ko'ra noyob bo'lib, 3 qavatdan iborat. Ohangaron shossesi bo'ylab umumiy uzunligi 502 metr tunnel, Maxtumquli ko'chasi bo'ylab 411 metrlik estakada,
Chorxaning xalqa qismida har biri 29 metrlik ikkita yo'l o'tkazgich qurilmoqda. Bu yo'l va ko'priklar transportlarning to'xtovsiz harakatlanishini ta'minlab, tirbandlikni bartaraf etadi. Uni joriy yil sentyabrda foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Shu yerda Toshkent yerusti xalqa metro liniyasi qurilishi bo'yicha ham ma'lumot berildi. Umumiy uzunligi 52 kilometrdan ziyod bo'lgan mazkur yo'l 5 bosqichda quriladi. Bugungi kunda Do'stlik metrosidan Qo'yliq bozorgacha bo'lgan yo'nalish barpo etilmoqda. Shahar aholisining ko'p qismi va poytaxtimizga kelganlar jamoat transportidan foydalanadi. Lekin hozircha to'la qulaylik ta'minlanmagan. Odamlarning noroziligi shundan. Mana qancha uylar qurilyapti. Shahar rivojlanyapti, yana rivojlanadi. Shularni inobatga olib, shahar jamoat transportini aholiga qulay, arzon, xavfsiz qilib berishimiz kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbari ushbu yerusti liniyasini Toshkent metropoliteni va avtobuslar yo'nalishlari bilan oqilona integratsiyalash, yuklamadan kelib chiqib aholiga qulayliklarni oshirib borish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Xayriddin Sultonov: Bizga qo'shiqchi yulduzlar emas, ilm fidoyilari kerak. Xalqaro press-klubning Islom sivilizatsiyasi markazidagi sessiyasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining maslahatchisi, speechwriter Xayriddin Sultonov o'z fikrlarini bildirdi. Islom taraqqiyot markazida bugun ishlaydigan kadrlar bormi? Biz ularni tarbiyalashimiz kerak. Islom sivilizatsiyasi markazi haqiqiy, yetuk, ilm fidoyilari markazi bo'lishi lozim. Ilm mashaqqatlarga haqiqatdan tayyor bo'lgan fidoi yoshlarni ko'paytirishimiz kerak. 1-2 qo'shiq aytib yulduz bo'lishga ishqiboz yoshlarimiz ko'p. Ammo bizga hech narsa bermaydi ular. Bizga ilmga qiziquvchan yoshlar kerak. Ularni tarbiyalashimiz lozim. Islom taraqqiyot markazi O'zbekistonning yangi renessans davrini boshlab beradi, deya Xayriddin Sultonovning so'zlaridan iqtibos keltiradi O'zA. Moliya vazirligi: Butun 2018-yilda ham, 2019-yilning 1-yarmida ham O'zbekiston byudjetiga 1.2 milliard dollar kelib tushgani yo'q. Bir necha kun avval Gulnora Karimova nomidan e'lon qilingan bayonotda bir vaqtlar unga tegishli bo'lgan O'zbekistondagi 1.2 milliard dollarlik aktivlar bugungi kunda O'zbekiston foydasi uchun ishlayotgani ta'kidlangan edi. Moliya vazirligi aynan shu 1.2 milliard dollar yuzasidan axborot berdi. Mana o'sha axborot. Ijtimoiy tarmoqlarda fuqaro Gulnora Karimova tomonidan davlat foydasiga 1.2 milliard AQSh dollari o'tkazildi degan xabar tarqaldi. Davlat byudjetiga undirilgan mablag'larning fuqarolar kesimidagi hisobi Moliya vazirligi tomonidan yuritilmaydi. Bunda o'tgan yili va joriy yilning 1-yarmida ko'rsatilgan miqdorda mablag'lar byudjetga kelib tushmadi. Xususan o'tgan yili davomida davlat daromadiga o'tkazilgan mol-mulk sotishdan tushumlar 163 milliard so'mni yoki 20 million AQSh dollarini tashkil qildi. Joriy yil 1-yarmida esa davlat ixtiyoriga o'tkazilgan mol-mulkni sotishdan 99 milliard so'm yoki 11 million AQSh dollari kelib tushdi. Yulduz Usmonovaning chiqishiga javoban Ozoda Nursaidovaning aqlli javobi: Tan olib aytish kerakki, endi Gulnora Karimova masalasi chetda qolib ketdi. Yangi, hech eskirmas bir mavzu hozir juda ko'p muhokama qilinmoqda. San'atkorlarning 200-namachiligi, aks sadolar, qochirimlar, kosa tagidagi nimkosalar, ayrim odamlar hisobiga barcha san'atkorlarga tutiruqsiz tashxis qo'yilayotgani achinarli hol. Masalaning asl mohiyatiga xonanda Ozoda Nursaidova to'liq tushunib yetgan ko'rinadi. Uning Instagram sahifasiga joylashtirgan postini ko'ring. 24 yillik ijodiy faoliyatimning 15 yili zapret bilan o'tdi. Shu davr ichida ham hech afsuslanmagandim bu kasbni tanlaganimdan. Lekin bugun nimagadir uyaldim o'z kasbimdan. Bu so'zlar nega yozilgani va biruchi kimga borib tegayotganini hamma fahmlagandir.